Assalomu alaykum, Silos bozori gruppasi kuzatuvchilari. Yangi silos yamalarimiz ish boshladik. Xudo xohlasa, o'ta donli holatda siloslarimiz, mana, donlari qoplarda shunday ko'rinib turadi. O'ta zo'r holatda 20 kilogrammdan qilib qoplanyapti. Xudo xohlasa, yetkazib beramiz. Yamamiz mana katta. Telefon qilaverasizlar. Kelishilgan holda yetkazib beramiz. O'ta chiroyli holatda mana. Xo'p. Manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida, katta yo'lni bo'yida. Katta yo'lni bo'yidan 200 metr ichkarida. Kelinaveradi, akalar. Telefon qilaverasizlar. Yetkazib beramiz.